O'zbekistonda nima arzonki, endi internet arzon bo'lsin. O'zbekistonda hozir endi hamma narsa qimmatlashib bormoqda. Lekin vaholanki, mana shu qimmatlashuvni oldini olish uchun nam internetni arzon qilish kerak. Men bunda 10 yil oldin yozgan bir maqolamda aytgan edimki, agar Karimov, Islom Karimov qachondir hokimiyatdan ketsa va uni o'rniga kelgan odam 6 oyda mamlakatni o'nglashi mumkin. Buni internet orqali. Ya'ni mana bugun innovatsiya deymizda, har qadamda innovatsiya, innovatsiya, innovatsiya. Nima degani innovatsiya? Mana shu internet texnologiyasi orqali keladigan yangiliklar degani. 6 oyda buni yo'lga qo'yish mumkin degan edim. Sababi bu ko'p jihatdan prezidentga bog'liq masala. Hozir ham masalan O'zbekiston prezidenti boshlasa agar hali ham kech emas. Ya'ni bu narsada hech qachon kech bo'lmaydi. Eslaringda bo'lsa bir paytlar Islom Karimov qiziq bir gap aytgan. Internetni to'sib bo'lmaydi. Internetni to'saman degan ahmoq. Eslaringizga keldi, ha? Rosa qo'yishgan hamma joyda. Lekin bir umr internetni to'sishga, internetni qimmat qilishga, korrupsiyani bazasi qilishga harakat qildi. Ya'ni o'zini gapi o'ziga teskari bo'ldi-da. Ya'ni uni qizi masalan doim xo'jayinlik qildi internetga. O'sha telekom sohasi yoki boshqa provayderlar hammasi uning qizi orqali edi. Telefon deysizmi, internet deysizmi, hammasi uning qizi. Uning qizi degani uning o'zi orqali edi. Ya'ni bu sohani juda ham mahkam ushlagan edi. Ya'ni qanday qilib kontrol qilishni bilar edi. Nima uchun bilar edi? Chunki u zolim diktator edi. Zolim diktator uchun internet juda ham xavfli narsa. Ya'ni odamlar o'z fikrini ayta oladi, ko'p narsani o'qiy oladi, dunyoga chiqa oladi, dunyoni ko'ra oladi, ya'ni dunyodan boshqa ish topa oladi, boshqa yerga borib kela oladi. Xullas, bitta odamni ahmoq qilib o'tirganini juda ham tez sezadi odamlar. Mana shuning uchun ham u tilida dunyoni aldash uchun to'sib bo'lmaydi, buni to'sishga uringan ahmoq der edi. Ammo lekin amalda doim shuni to'sishga urindi. Shuning uchun ham 2006 yildan buyon O'zbekiston dunyoda internet dushmanlari ro'yxatini birinchi o'nligida. Mana hozir bu yil endi 13-talikka kiribdi. Ya'ni 11-chi bo'libdi. 13-tadan hozir 13-ta oldin 10-talik edi, hozir 13-talik qilishibdi ro'yxatni. Eng yomonlar 13-taligi. Eng boshida 20-ta edi eng yomonlar. Shu 20-tani birinchi o'nligida edi O'zbekiston doim. Hozir o'sha 13 tani 11-si, ya'ni yomonlarning yomoni ro'yxatda. Chunki yomonlar o'zi 40 ta bo'lsa, yomonlarning yomoni 13 tasi, mana shuni ichida O'zbekiston hali ham, ya'ni innovatsiya, innovatsiya, innovatsiya degan bilan juda ko'p mana shu ro'yxatga oladigan jamoat tashkilotlari O'zbekistonni hali ham internet dushmani ro'yxatiga kiritgan. Chunki internet bahosi qimmat. Bu sun'iy. Ya'ni haqiqiy nima emas. Endi mana bu Yevropaga nisbatan Amerikada internet qimmat. Lekin Amerika bilan O'zbekistonni solishtirsangiz 20-30 baravar O'zbekiston qimmat. Buni qanday solishtirasiz? Ya'ni odamlarni eng kam ish haqqi bilan. Mana O'zbekistonda yaqinda eng kam ish haqqi ko'tarildi 200 mingga. Yaqin hali odamlar olib ulgurgani yo'q, shunisini aytaylik 200 ming. Lekin internetni to'la to'kis ishlaydigani, ya'ni boyagidek turli megabaytlarga bog'liq qilib 2-3 megabayt yoki 200 megabayt yoki 1 gigabayt qilib qo'yilganlari emas. To'la to'kis, ya'ni 24 soat ishlaydiganini agar olaman desangiz 45 dollar bir oyga. 50 dollar, 60 dollar.
Ya'ni eng kam ish haqidan 2-3 barobar ziyod. Shu Yevropaga nisbatan qimmat deyotganimiz Amerikada eng kam ish haqidan 20-30 barobar kam. Ko'ryapsizmi? Haligi nima uchun? Chunki bu yerda o'sha boya aytganimiz siyosat bor. Mamlakatda nazorat qo'ldan chiqib ketadi deb o'ylashadi. Bu birinchidan. Ikkinchidan qo'rqishadiki, haligi arab bahoriga o'xshagan voqealar bo'lib ketadi, odamlar tez bir-biri bilan aloqa qiladi, boshqa bo'ladi, internetda qandaydir kompaniyalar bo'ladi. Mana Facebookda birovlar qamalsa, boshqa bo'lsa, noto'g'ri qamalsa, ushlansa, shunaqa katta kompaniyalar bo'ladi-ku. Mana shularni kamroq bo'lsin bu narsalar. Ya'ni avom avomligicha qolsin degan planlar bor. Ya'ni buni ochiq tilda aytmaydi, tilda albatta mana internet ko'payib ketdi deyishadi. Lekin ilgari 13 million odamda internetga kirish imkoniyati bor edi, hozir 20 million bo'ldi deyishadi. Lekin men ishonmayman shu 20 million odam internetga kirish imkoniyati borligi O'zbekistonda, chunki 20 million deganingiz bu yosh bolachalar ham kirib ketadi-da uni ichiga. O'zbekiston yarmi yoshlarda, 7 millionning tashqarida, balki tashqaridagilarda bor. O'shani ham bular hisoblayotgan bo'lishi mumkin. 7 million odam tashqariga chiqib ketdi deb, 13 millionga shu 7 millionni qo'shib 20 million qilib olishgan bo'lishlari mumkin. Lekin nima uchun masalan investitsiyalar shu sohaga qo'yilmayapti? Bilasizmi, bir rivoyat yodga tushadi-da, bir podsho bor ekan, saroydagi mish-mishlar tashqariga chiqib keta boshlabdi. U keyin saroyda atrofini qo'rg'on qilibdi. Kim chiqadi, kim kiradi, nazorat. Bilamiz qani qayerdan chiqadi. O'zi kechasi chiqib yurarkan, qarasa yana chiqyapti saroyda bo'layotgan gaplar. Ikkinchi qo'rg'onni qildi keyin. Yana chiqsa yana shohol. Xullas 7 ta qo'rg'on qildi. Keyin bir kun kechasi yana chiqibdi. Chiqib kelib, haligi bozorda uxlaydigan odamlar bilan gaplashgan ekan, bittasi aytdi: "Ey, ko'p gapirmanglar, bugun ko'rshapalak yana chiqarmish gap eshitishga" debdi. Ya'ni ko'rshapalak deb podshoni aytarkan, ya'ni 7 ta qo'rg'ondan keyin ham hatto uni kechasi chiqishi yana mishmish orqali yetib borgan. Yoki o'zimizda aytishardi, haligi bir hokim ishdan ketsa shofyoriga aytishadiki, men qisqartirib aytayapman, borib bozordan so'rab kel degan nimasi, ya'ni tez tarqaladi. Bugun endi internet mana shunday. Shundan o'ylashadiki, internet bo'lsa hamma narsa chiqib ketib qoladi, butun saroyni, hukumatni, hamma yoqni, hamma narsasi xalqning dasturxoniga aylanadi deb o'ylashadi. Degan vaholanki, buni aksi ham bor. Agar mana hozir milliard qarzlar olinyapti. Investitsiya nima degani? Misol uchun birov pulini olib keladida, 1 dollarni olib kelsa 2 dollar qilib qaytarib olib ketadi. Mana shularni hech keraksiz sohalarga yo'nalyapti, ya'ni xalqqa qaytmayapti. Xo'p, shuni bir 10-20% hech bo'lmaganda bu sohaga tashlash kerak edi-da. Mana shunda shu sohada ish ko'payar edi. Qarang, Hindiston nima qiladi? Mana Bill Gates shuning uchun ham ko'p pulni Hindistonga investitsiya qiladi, yoki boshqa katta-katta nimalar ham, internet sohasining katta kitlari Hindistonga pulini tashlaydi. U yerda nima qilishadi? Internetni turli tarmoqlari bo'yicha klasslar ochishgan. Ana shu yerda odamlarni o'qitadi va ular butun dunyoga ilmli, bilimli odam bo'lib chiqib kelyapti. Hozir Hindistonda NASA'da, ya'ni NASA degani Amerikaning kosmonavtika markazi, ya'ni butun dunyoni, hatto deyish mumkin, hali kelajagini
fazosini hammasini tadqiq qiladigan ilmiy tadqiqot kosmonavtika markazi. Ana shu markazda 48% ilmiy kadrlari bular hindistonliklar. Ko'rdingizmi? Bilimli, ilmli. Biz bo'lsak boryapmiz qora mehnatda. Rossiyaga boryapmiz, boshqa yoqqa. Chunki bizga o'sha yerda bir sharoit qilib berilmaganda mana shu sohalarni o'rganib. O'zbekistonda ham internet bu bitta mana bu kompyuter, mana bu kompyuter degani emas. Ya'ni internetning nihoyatda tarmoqlari ko'p. Butun davlatni internet bilan boshqarish mumkin. Internetni o'zini, masalan, o'sha ichida deylik uni haligi yozuvlarni, boshqalarni turli tuman o'rganadigan sohalari bor. Mana shularni hammasi bo'yicha ming kadrlar yetishtirish mumkin. Shuning uchun ham bugun hukumat olayotgan qarzlarni mana shu sohaga tashlash kerak. O'zbekistonda internetni arzon qilish kerak. Internet texnologiyasi bo'yicha qandaydir fabrika zavodlar qurib, kompyuterga kerakli uskunalar, mana shularni o'sha yerda o'zida ishlab chiqaradigan qilish kerak. Juda ham oson. Prezidentga bu narsa, bilasizmi? Agar men prezident bo'lganimda edi, Bill Gatesdan tortib Elon Muskgacha hammasini chaqirardim. Hali biz qanaqadir odamlar chaqirib, prezident to'n kiygizadi. To'nni mana shular kiygizish kerak. Chaqiring, to'nni kiygizing, ayting, mana sizlardan iltimos, bizga yordam beringlar, bizni xalqni ko'tarishga, mana shu internet sohasida ko'tarishga yordam beringlar. Sizga sharoitni qilib beramiz deng. Ular o'marmaydi. Nima qiladi? O'marib o'zini 70-80 milliard dollari bor. Ular endi nomini qoldirish dunyoda, izini qoldirish, kadrlarni yetishtirish, mana shunaqa ishlar bilan band odamlar. Xo'p, ana pul ham ishlab ketsin deng. Lekin sizga ham ilm, bilim berib ketadi-da. Mana shuning uchun ham bugun agar O'zbekiston hukumati, O'zbekiston prezidenti o'zbek xalqini kelajagini o'ylayotgan bo'lsa, O'zbekistonni kelajagini o'ylayotgan bo'lsa, bu mamlakat kelgusida butun dunyoda o'z o'rnini topishni o'ylayotgan bo'lsa, investitsiyani internetga qiladi. Internetni arzonlashtiradi. Internet sohasida eng qishloqlargacha internetni olib boradi. Ya'ni bugun bitta Wi-Fi da o'tkazaman deb yuradi odamlar. Aslida internetni kabel bilan olib kelar ekan qishloqlarga, boshqa yoqqa. Bittasini olib kelish hali 200 mingdan 200 ming eng haligi shahar ichidagisi ekan. U qishloqqa borganda juda qimmat ekan. Demak, mana O'zbekistonni yana bir yuksalish uchun kelajagi. Mana investitsiya qayerga ketishi kerak. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.